Lokomotiv vakili Mirzayev markazdan ajoyib pas, davomi kerak, zarba va gol! Ajoyib yakun. Shodaboyev. Mirzayev ajoyib pas. Zo'r pas. Ijro ham yaxshi, darvoza bonda ham xato bor, lekin mana bu o'rtadan berilgan pasga alohida e'tibor qarating. Aql bilan. Karimov. Allah bergan to'pni yetkazib berdi, zarba, gol, 2-0. Standartdan keyin markaziy himoyachi Abdullayev raqib darvozasiga to'p kiritib, ustunlikni mustahkamlayapti Dilshodbek Abdullayev. Ikkilari bilan ham golning quvonchini bo'lishayapti. Takroran tomosha qilamiz himoyachilarning xatosi. Xotirjam o'ynadi, sovuqqon o'ynadi Abdullayev. To'pni qabul qildi va darhol zarbani amalga oshiryapti. 2-0. Alloh bergan Karimovdan yaxshi pas. Barabar. Mirzayev o'zi yakunlaydimi? Yakunladi Mirzayev. 3-0. Uchrashuvlarni siz Sport telekanalida kuzatib borishingiz mumkin. Hozir O'zbekiston terma jamoasining hujumi zarba va Muxtorov 4-chi golni rasmiylashtirayapti. Zikrullohxon Muxtorov ruxsat berdi. Xo'sh. Darvozaga zarba. Menimcha kirdi. Birinchi zarbada yo'q kirgandi, lekin baribir golni rasman qayd etib qo'yapmiz. Kimning hisobiga yozilishini birozdan so'ng xulosa qilib bilib olamiz. 5-0.